Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga jig'ildon qaynashini bir zumda yo'q qiluvchi ma'lumotlarni taqdim etamiz. Demak, sizni tez-tez jig'ildon qaynashi bezovta qilyaptimi? Qimmat dorilardan zerikdingizmi? Siz uchun juda ham oddiy bir malhamni taqdim etamiz. Agar sizni jig'ildon qaynashi qiynayotgan bo'lsa, 3 xo'plam zardob ichib oling. Bu jig'ildon qaynashini darhol qoldiradi. Bu muolajani har jig'ildon qaynashi boshlanganda takrorlashingiz mumkin. Salomatlik uchun ham zardobdan har kuni ichib turish maqsadga muvofiqdir. Hozircha shular kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.